O'zbekistonning 2021-yilgi davlat byudjeti to'g'risidagi qonuni bilan soliq to'lovchilarni xabardor qilish uchun seminar-trening o'tkazildi. Tadbirda qayd etilgan o'zgarishlardan biri endilikda barcha soliq turlari bo'yicha soliq stavkalari soliq kodeksi bilan belgilanadi. 2021-yilda soliq kodeksidagi yangilik va o'zgarishlar jismoniy shaxslarning mol-mulk aylanmasi, yerdan, suvdan, shuningdek yer osti boyliklaridan foydalanganlik uchun olinadigan soliqlarga ham ta'sir qiladi. Qolaversa, bundan buyon soliq stavkalari soliq kodeksiga qarab belgilanadi. Shuningdek, aksiz solig'i stavkalari ham yil davomida prezident qarorlari bilan qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Takliflar berganimizda yana ham aniqlik kiritishga, uni yechimini yana ham yengillashtirishga va'da berishdi. Turistik zonalardagi individual sanatoriylar yerlari uchun mol-mulk solig'i va yer solig'i stavkalari pasaytiriladi. Ushbu jarayonga Qoraqalpog'istonning yuqori kengashi, shuningdek viloyat xalq deputatlari kengashlari vakolat berganligi qayd etilmoqda. Alkogolli ichimliklar sotish bo'yicha statsionar savdo punktlari, bozorlar ularning tushumlari hajmidan qat'iy nazar endi qo'shimcha qiymat solig'i ham to'laydi. Tovarlarni, xizmatlarni realizatsiya qilish bo'yicha aylanmasi 1 milliard so'mdan oshmaydigan soliq to'lovchilari uchun qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha solig davri choraklik etib belgilandi. 73 turdagi tovarlar bo'yicha aksiz solig'i bekor qilindi. Jumladan elektrotexnika mahsulotlari uchun muzlatgichlar, konditsioner, kir yuvish mashinalari, traktorlar va yarim trikomalar, oziq-ovqat mahsulotlari, qandolatchilik bo'yicha bir qancha mahsulotlarimizga aksiz soliqlari bekor qilindi.